musulmon. Ukrainada turgan urushlarga nima qilaman? Shu O'zbekistonga tug'ilganimga shukr qilaman. Men Boyko Sogjana shetda yashayman. Ijarada. Millatim ukrainka, dinim musulmon. Shu Ukrainada bo'lib turgan urushlarga shu nima deyman, to'xtasin deb nima qilaman? Shu O'zbekistonga tug'ilganimga shukr qilaman. Shu ijarada yashab turganimga ham shukr. Endi shunchalik menga yordam berishyapti, ihsonchilarga rahmat. Arna bergan. Allohim bizga shunchalik yordam berishyapti. Allohim o'zing rozi bo'lgin. Alloh akbar.